Hey! Zerikib ketdingmi? Asabga o'ynash qalay bo'larkan, janoblari? Ilyos, urushib qoldinglarmi? Mashinani qirmoqchimidingiz? Gelikka nech pul turishini bilasanmi o'zi? Hech qisi yo'q. Mashina topiladi. Lekin bizning muhabbatimiz Bolalar bog'chasi. Ey, yosh bola bo'lmagin. Unda o'zing ham o'yiningni tezroq tugat. Ber. Ol. Bor. Sevda haqida hamma ma'lumotlarni o'rgandim. Oddiy kambag'al qiz, onasi esa betob. Qanaqa qilib tanishibdi? Ilyos mashinada urib ketishiga sal qopti. Keyin nima? Rahmi kelgandan uylanishga qaror qilibdimi? Bilmadim. Menimcha boshqa sabablari ham bor. Bu o'yinda qoidalarni men yarataman. Nimaga ekan? Chunki shu uchun pulingni olassan. Senga o'xshagan boylarni yomon ko'raman. Nega ekan? Chunki senlar hamma narsani pulga sotib olish mumkin deb o'ylaysanlar. Sanlar jonlaring tayyor biznesni ochib qo'yishgan. Shunchaki yashab bersanglar bo'ldi. Bizga o'xshagan odamlar senlarni cho'ntaginglar qapayishi uchun bir oy tinimsiz ishlaymiz. Agar bizadagi odamlar bo'lmaganda, senlar hayotda boyimasdilaring. Ishga 5 daqiqa kech qolsa, oyligidan ushlab qolishni bilasanlar. Lekin 1 soat kech ketsa, 1 so'm ham qo'shib bermaysanlar. Hamma deb gapirma. 5 barmoq baravar emas. Sen menga barmog'i gapirma. Hech ertalab 5 dagi quyoshni ko'rganmisan? Yo'q, ko'rishni ham xohlamayman. Dadam esa har kuni ko'radi. Boylar o'zidan o'zi boy bo'lib qolmaydi. Boylikning tagida qancha tavakkal, qancha bedor tunlar borligini bilasanmi? 100 ming dollaring bo'lganda nima qilgan bo'larding? Uy olardim. Dadam esa o'zi yashab turgan uyini biznesi uchun sotgan. Balki farqimiz shundadir, Sevda? Tushunmadim. Tushunishing uchun dadamlardek insonlarning aqli kerak. Endi senlardagi fikrlashimiz kerak-a? Hoy! Xotlanchini olib Yo'q, ket. qo'y, ko'pchiroq vording, quvvat bo'ladi. Shoh? Aman seni eslamasam, sen meni hayotda eslamaysan. Ixchamde. Kinodan kech kelganimizda oying ikkalamizni ham urishib berganlar esingdami? Yotib qolmabsizlar deydiganlarichi? Yotib qolmabsanlar-da. Ilyos, sen meni kuzatib yuribsanmi? Kim bu kastimshim? Rahbarim. Turmush o'rtog'iman. Sevda, gaplari rostmi? Ha. Yo'q, tushuntirib beraman, shoh. Yana bitta qoida. Qoidalaringni-chi? Pul kerakmi? O'yin tugaguncha meni begim deysan. Bitta sariq Matizning puliga 1800 dollarga mashg'ulot olimiz tayyor bo'libdi desam, bittadan like bosib qo'yinglar. Qaranglar. Usta haqqi xomashyo olsa, lesas salafani ham yo'q ichida. Bunga holatda bo'ladi. 15 yil garantiya, 5 yil servis holatda bo'ladi. Xloy payrovka, Xloy, like Xloy chaqmoga aytchu. Bemalol loy post ochiladigan bo'lsa, 100 ham shasa qilmaydi. 1 kvadratda 100 ming so'm usta haqqi hamma yo'q ichiga kiradi. Undan tashqari 100 ming so'm O'zbekistonda 12 to'ladigan amal qiladi. 10 xil 15 xil fasoni bo'ladi. Guli qo'y, karta merali, adardo. Undan tashqari ko'rib turganlaringda trafaretlari ham bo'ladi. Xohlasangiz mana shunaqa qilib lipkalarni ham yopishtirib berishadi. Unda alohida kelishasizlar. Pastdagilarimiz nomerini qoldirdim. Kimga shunaqa sifatli garantiya traverting ustasi kerak bo'lsa, nomerini qoldirdim, anaqa chiqib olasiz.